Diqqat, aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda avtosug'urta narxlari rekord darajada oshdi. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videodan to'liqroq xabardor bo'lishni istasangiz, oxirigacha ko'rib, like va podpiska tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling. Markaziy bank 2025-yil mayidan 2026-yil mayigacha bo'lgan davrda mahsulot va xizmatlar narxlaridagi o'zgarishlarni tahlil qildi. Hisobotga ko'ra, eng katta narx oshishi avtosug'urta xizmatlarida qayd etilgan. Oziq-ovqat mahsulotlari orasida limon yetakchi. Iste'mol savatidagi 167 turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining 90% narxi 10% dan kam oshgan, biroq ayrim mahsulotlarda keskin qimmatlashuv kuzatiladi. Bir yil davomida limon 86,6% ga, bodring 41,6% ga, olma 24,8% ga, qo'y go'shti 22,8% ga, tovuq tuxumi 21,4% ga, mol go'shti 19% ga qimmatlashgan. Shu bilan birga ayrim mahsulotlar arzonlashdi. Masalan, baqlajon 27,3% ga, piyoz 22,3% ga, sarimsoq 22% ga, tarvuz 21,3% ga, sabzi 20% ga arzonlashgan. Nooziq ovqat mahsulotlari narxlari 252 turdagi nooziq ovqat mahsulotlarining 92% da narx oshishi 10% dan past bo'lgan. Eng katta o'sish nikoh uzugi 24,7%, propan 22,1%, sement 13,5%. Arzonlashgan mahsulotlar orasida oshxona texnikalari va chang yutgichlar qayd etildi. Avtosug'urta eng ko'p qimmatlashgan xizmat bo'ldi. Xizmatlar sektorida eng keskin o'sish avtomobillar sug'urtalash xizmatlarida kuzatildi. Avtosug'urta narxi 1 yil ichida 281,8% ga oshdi. Shuningdek, trolleybus yo'l haqqi 100% ga, chiqindi olib chiqish xizmati 28% ga, haydovchilik kurslari 22,8% ga, sovuq suv narxi 22,4% ga qimmatlashgan. Qaysi xizmatlar arzonlashdi? Xalqaro aviachipta narxlari 7,7% ga, pul o'tkazmalar xizmatlari 7,6% ga, ichki aviareyslar chiptalari 4% ga, nodavlat OTMlar narxlari 0,5% ga pasaygan. Eslatib o'tamiz, 2026-yil may oyida O'zbekistonda yillik inflyatsiya darajasi 5,5% ni tashkil etdi. Mutaxassislar bu ko'rsatkichni so'nggi 20 yil ichidagi eng past inflyatsiya darajasidan biri sifatida baholamoqda. Do'stlar, shu va shunga o'xshash yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.